Davlat rahbarining iqtisodiy islohotlari doirasida elektrotexnika sohasini driver tarmoqqa aylantirish ustuvor vazifa etib belgilangan. Ishlab chiqarish va eksport salohiyatini oshirish, yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlar tayyorlash bo'yicha prezident tomonidan berilgan topshiriqlar ijrosi Toshkent viloyatida tizimli ravishda ta'minlanmoqda. Xususan, davlatimiz rahbarining sohani rivojlantirishga oid tegishli qarorlari ijrosini ta'minlash maqsadida Ohangaron tumani Tut mahalla fuqarolar yig'ini hududida yirik loyiha hayotga tatbiq etildi. Premier Elektrotech mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 10 gektar maydonda zamonaviy konditsionerlar ishlab chiqarish zavodi barpo etildi. Hozirgi turgan zavodimiz konditsioner ishlab chiqarish zavodi. Bu zavodimizning qurilishiga sabab bo'lgan prezidentimiz o'zlari bizani ikkinchi loyihamiz xolodilnik ishlab chiqarish, muzlatgich ishlab chiqarish zavodimizga ham tashrif buyurgan edi. Biz o'sha ishlab chiqarishga tashrif buyurganlarda xolodilnik zavodda bu 3-loyihamizni ham o'shanda taqdimotini qilgan edik. Hozirgi kunda 20 xildan oshib turdi konditsioner modellarini ishlab chiqaryapmiz va korxonaga $30 million investitsiya kiritilgan. 200 dan ortiq hozirgi xodim ishlab turibdi. Loyihaning asosiy maqsadi ichki va tashqi bozorda raqobatbardosh bo'lgan mahalliy maishiy texnikalar turini kengaytirishdir. Korxonaning ishga tushirilishi hisobiga hududda ko'plab yoshlar doimiy ish o'rinlari bilan ta'minlanmoqda. Eng muhimi, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish orqali ishlab chiqarishni diversifikatsiya qilish va tarmoqda yangi zaxiralarni safarbar etish imkoniyati yaratildi. 20-may kuni mazkur zamonaviy zavodning rasmiy ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu yangi quvvat nafaqat Toshkent viloyati, balki respublika elektrotexnika sanoati rivojida navbatdagi muhim qadam bo'lishi kutilmoqda. Premier Elektrotech mahalliy ishlab chiqarishda sifat va innovatsiyaning yangi bosqichi.